Bugun sizlarni Howo V5 furgoni bilan tanishtiraman. Oblisovka qismini ko'rib turibsizlar, bu qaysi texnikaga ko'proq o'xshaydi? Kommentariyalarda yozib qoldiring. Texnikamiz Euro 5, motori 270 ot kuchiga ega. Bortga ikki tarafdan yuklarni joylashingiz mumkin. Bortga chiqib yurishda hamnaqa zinalar ham bor. Ichki qismi juda ham akkurat ishlangan. Devorlarni qalinligi 5 cm. Yaxshigina baquvvat. Yuklarni tushirish va ortishga mo'ljallangan ikkinchi eshigi. Texnikamiz dizelda harakatlanadi. 400 litrlik bak o'rnatilgan unga. Qolaversa texnikaga metan o'rnatsa ham bo'ladi. Salon qismiga keladigan bo'lsa, multirul, konditsioner, qolaversa 8 pog'onali korobka va tepada ko'rishingiz mumkin hujjatlar va shunga o'xshash boshqa narsalar saqlab qo'yish uchun maxsus joylar ham yasalgan. Haydovchi yordamchisi uchun ham yaxshigina qulayliklar yaratilgan. Qolaversa spalni qismida 2 kishilik joy bor. Qaytgancha haydovchi o'rindig'i pnevma podveskali. V5 furgonimiz sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Megavan professionallar tanlovi.